Hurmatli hamkasblar, matbuot anjumanimiz ikkinchi qismini boshlaymiz. Matbuot anjumanimiz ikkinchi qismida jamoamiz bosh murabbiyi Ro'zullak ishtirok etmoqda. Ro'zullak, ikkinchi. Assalomu alaykum. Yana bir bor ruxsat etinglar, bugungi g'alaba bilan muxlislarni ham futbolchilarni barchani tabriklashga. O'yin albatta bugun tajribali jamoa edi bizani raqibimiz. Kuchli futbolchilarga ega jamoa edi. Biz buni bilardik, buni kutgandik, lekin Navbahor jamoasini bugun 3 ta himoyachi, 5 ta himoyachi bilan o'ynashini kutmagan edik. Biz tushunib olganimizcha o'z golam o'tkazib qo'ydik. Biz o'sha gol bilan o'zimiz darvozamizga o'tkazilgan gol bilan boshladik. Shunga qaramasdan ishonch borligi, barchada ishonch borligi, bugungi g'alabaga bo'lgan ishonch borligi, ustunligimizga bo'lgan ishonch bugun g'alabaning asosiy omillaridan biri deb bo'ladi desak bo'ladi. Ikki marta ham orqada borib ham yigitlar oxirigacha kurashdi. G'alabani qo'lga kiritdik. Bundan juda ham xursandmiz, chunki kuchli raqib bilan 3 ochko olish har doim bu yoqimli bo'lgan. Rahmat. Marhamat, savollar. Biz boshqa o'yinchilarga buni bajarishni buyurgandik, lekin ular kelishgan qoldi Marko bilan. Abduvohid qaror qildi, bu to'g'ri bo'lib chiqdi. Namoz. Hakamni qanday baholaysiz? Menimcha hammasi to'g'ri bo'ldi deb o'ylayman, lekin hakamlarni tushunchasi bo'yicha ularni o'sha belgilashi bo'yicha men bu narsani tushuntirib bera olmayman sizlarga. O'sha uchun bularni muhokama qilmoqchi emasman. Menimcha o'yin buzilgan yo'q hech qayerda. Nazar birinchi davra yakunlandi. Endi Arafada ikkinchi davra o'yinlar turibdi, hal qiluvchi. Bu borada nasabda seleksiya ishlarini qaytadan endi ko'rib chiqasizmi? Albatta, albatta, bu rahbariyat bilan bu haqida gaplashyapmiz. Biz yana ham kuchayishimiz kerak. Kuchli o'yinchilarga ega bo'lishimiz kerak. O'sha uchun ba'zi bir variantlarni ko'rib chiqamiz. Namoz. Lekin nasab ikkinchi bo'ldi, bo'lib ketdi. Muhokama bilasizmi, bizga nima qiziq tuyuldi? Birinchi vaziyatda biz ular aytishdi, o'yindan tashqari holatni ko'ryapmiz deyishdi-da, endi bizga anov bo'yicha. Keyin bu qo'liga tegdi deb anov qilishdi, qaror qilishdi. O'sha uchun bizga ozgina tushunarsiz bo'ldi bu narsa. Bu yerda o'sha o'yindan tashqari holatni ko'rdimi yoki qo'li bilan o'ynaganda? Agar haqiqatda bu narsa ko'ringan bo'lsa, endi hozir men biz uzoqdan ko'rganmiz, agar bu narsa ko'ringan bo'lsa, varda nash qarori to'g'ri bo'lgandir. O'yindan keyin o'sha jarayonni videosini tomosha qilmadingiz? Yo'q, yo'q, bunga ulgurmadik, chunki hozir yigitlarni tabrikladik, bizni kelib tabriklashdi, o'sha uchun bunga vaqt bo'lgan yo'q. Bu qo'lga Sherzod Nasrullayev va Abdulloh Ne'matov Sherzod masalasida menda hech qanaqa informatsiya yo'q, hechni bilmayman. Bu hech qanaqa gap ham ochiq gap bo'lgan yo'q. O'zi ham bu haqida bizga gapirgan yo'q. O'sha uchun bu narsalarga men kimdandir eshitdim, hech qayerda o'qimadim, bilasizlar-ku buni. Lekin vaqtni o'zi kelib o'sha taklif bo'lganini bizga rahbariyatga bizga tushuntirishga harakat qildi, lekin vaqt bizga qanchalik kerakligini o'zlaring bilasizlar. O'sha uchun yana bir tarafi bor, qayerdadir yozibdi bu narsani, vaqtni ikkinchi darvozabon bo'lib ko'ryapti deb, kimgadir zamina sifatida ko'rmoqchi bo'lgan. Vaqt zaminaga o'tiradigan o'yinchi emas endi. O'sha uchun qanchalik taklif jiddiy bo'lsa ham, u hozir bizga yetakchilarimiz o'zimizga juda zarur. Da, Eron. O'zi aytdi, Eron chempionatidan dedi, yaxshi taklif. Endi men o'ylamayman, agar ikkinchi vratar bu borib, bu yerda hozirgi holatini almashsa, agar bu noto'g'ri bo'ladi. O'sha uchun Eron chempionati ham vaqt uchun masalan juda ham o'sib ketadi degan darajada degan bo'lmasdim men. Chunki Nasafni darajasi yoki Olimpiya terma jamoani darajasi o'sha Istiqlol yo Persepolisdan menimcha yuqoriroq. O'sha uchun bu yerda uni o'ynab turgani ma'qul. Sizni tushunchalaringizni, maslahatingizni qanday qabul qildi? To'g'ri tushundi, chunki men unga to'g'ri
Shu narsani aytdimki, vaqt birinchi navbatda sen birda eng bizga kerakli, muxlislar uchun kerakli futbolchisan. Buni o'zing yaxshi his qilasan. Oldimizda maqsad turibdi deb chiroyli gaplashdik. Hech qanaqa e'tiroz bildirmadi, o'zi buni to'g'ri qabul qildi. Renat aka. Albatta, albatta. Albatta. Shunga qaramasdan kecha Metallurg bilan kimdirdir o'ynatdik, bugun ularga dam berdik. Shunaqa qilib ichki imkoniyatimizdan, zaxiramizdan foydalanishga harakat qilyapmiz. Baribir har bir mavsumda yoki birinchi davraning oxiri kelib toliqishlar, jarohatlar ko'payib ketaveradi. O'sha uchun imkon qadar shu vaziyatdan chiqishga harakat qildik. Bugungi o'yinda ham almashishlar, o'sha rotatsiyalar bo'ldi. Lekin bizda hozir yo'qotishlar, bu bizda jiddiy yo'qotishlar. Oybek, Alibek, Zoran, Silva bu jiddiy yo'qotishlar. O'sha uchun qanchalik og'ir bo'lmasin, hammasi yaxshi tugadi. O'sha mana shu periodda yaxshi o'tding. Albatta hammasi menimcha jarohati juda ham anaqa emas, lekin hammasi xudo xolasa qaytadi. Samandar. Huzurlarga asosan qiyin vaziyatlarda bordan natija erishadi, g'alaba qozonadi. Tabiiyki, hech kimga sir emas, psixologlar ham yaxshi kuchli mutaxassis. Qanday o'zida sehrli jozibador gaplar borki, ularga ta'sir qiladi? Buni ancha vaqtdan beri yigitlar bilan ishlab kelamiz. Buni o'zlari ham biladi, kerakli so'zlarni topish. Bu juda ham muhim. Chunki futbolda ikkita narsa bor, bilasizlar. Futbolchi motivatsiya bilan chiqish kerak, e'tibor bilan, konsentratsiya bilan chiqish kerak. Bu narsa juda ham muhim narsada futbolda ikkita narsa bor. O'sha uchun agar ishtiyoq bo'lmasa, u xohish bo'lmasa, futbolchi qanchalik taktik, texnik kuchli bo'lsin ham, lekin hech narsaga erishib bo'lmaydi. O'sha uchun bu jihatlarga e'tibor qaratamiz. Kimdir umumiy gapiramiz, kimgadir kerak bo'lsa, alohida suhbatlashamiz bu narsa. O'sha uchun shu narsalarga tayyor bo'lish uchun. Ba'zida oddiy o'yinlarga bu narsa qayerdadir yetmay qoladi ba'zida. Bu narsa futbolchilarni ham o'ziga ko'proq bog'liqda. Chunki futbolchi o'sha jamoa ajratmasi kerak, darajasini ajratmasi kerak. Har bir o'yinga o'sha jiddiy yondashish kerak. Shuni ta'kidlaymiz ko'proq. Ziyod aka. Bir e'tibor bersak, masalan, ochiq mana bugun Namanganga ochiq o'yinladi, chiroyli o'yin, keyin masalan g'alabaga erishdi. Lekin juda ko'p avtobus qo'yib himoyaga o'tirib qolgan jamoalar bilan o'yinchilar shuni qandaydir tahlil qilib, shunga qarshi bir narsalar o'ylab turmadingizmi? Yo'q, albatta bu narsa o'zimizda ham muammoligimiz ko'rinib turibdi. Shunga qanchalik e'tibor qaratmaylik. O'sha bo'lgan o'yinlarda ham agar o'zi raqiblar rejasi bo'yicha o'ynaydi, o'sha himoyaviy avtobus qo'yaylik deydi. Biz shu uchun uni gol urishimiz kerakda, ularni ochish uchun. Ba'zi bir o'yinlarda shu narsani qila olmadi. O'sha olaylik jizo bilan o'yinda 23 ga 3 udar bo'libdi-da o'shanda. O'shanda agar bitta vaziyatni amalga oshirsak, balki o'sha bir ochko yamizga qaygidir yana ham kerak bo'lardi. O'sha uchun ba'zi bir o'yinlarda bu narsani ta'kidlayapmiz-u, lekin balki yo'qotishlardir, balki o'sha ruhiy tarafdandir, qayerdadir bu narsa pand beryapti. Rahmat, katta rahmat. Savol bermoqchi edim sizga. Bo'ldi. Katta rahmat. Boshliq, savol yo'q. Jamoangizga omad, yaxshi jamoa. Bu ko'rinib turibdi, mana bugun ham bizni ancha qiynadi. Shuning uchun omad nasibadan bahor jamoasi. 18-2017 yildan beri qarshidagi o'yinlarda mag'lubiyatga yuzga kelyapti, ammo yuta olmagan. Sababini bugun qiynaldi deydi. Yo'q, chunki biz Navbahorda borib yutib kelardik-da ba'zi o'yinni.